Oddiy askar Ibrohimov Jasurbek, Uchko'prik tumani, Sarqiron qishlog'ida tug'ilganman. Bolaligimda dadam ichki ishlar xodimi bo'lishgan. Dadamning ustidagi harbiy kiyimga qarab menda shu kasbga mehr uyg'ongan. Harbiy libos kiyish orzuim edi. Dadam 10 yoshligimda vafot etishgan. Bizda tarbiyamiz opoqim bilan amakimni qo'lida qolgandi. Oilaviy sharoitim tufayli harbiy xizmatga borolmayman deb o'ylagandim. Yoshlar ishlar agentligiga harbiy xizmatga bormoqchiligimni aytganimda ular yordam berishdi. Bugun mana men harbiy libosdaman. Kelajakdagi orzuim dadamning kasbini davom ettirish va vatanimga xizmat qilish. Yoshlar daftari, imkoniyatlar daftari. Biz yoshlarga yaratilgan imkoniyatlar uchun prezidentimga rahmat aytaman.